Salam hamıge dostlar, sizler bulan yana Ali Gaming PUBG Mobile YouTube kanalı. Demek dostlar, bugünkü videomuzda TikTok'taki PUBG lifehacklarını tekşirip çıkamız. Ular rostan işlaydı mı yok ki işlamaydı mı? Birgelikte korup çıkamız. Siz ise videoya albatta dostlar like basıp kanalga abone olup koysanız men bundan cüdeyen kutsam bolardım. Hayana dostlar, TikTok'ta şuna kangi okşaş videolarını korup kalsanız, menin TikTok profilini atmetke kılıp koysanız, agar da sizge uşubu content yok adıgan bolsa, men keyingi videolarda sizler atmetke kılgan videolarını uşubu YouTube'ga alıp çıkaman, ular rost mu yok ki yolgan mı, birgelikte hammasiga anıqlık kiritip olamız. Kanı bolmasan dostlar, videoyumuzla başladık. Demek birinci lifehackimiz korup tursuz TDM'de, ana şu joyda treti litsoda ham, pretzel açganda ham oklarınız otmasakken bu notoru iken. Demek nastroykaya kiriyapti ve ikincisiga ot yazıp, aftrovga tushib, ana şunu oçırıp koydu. Demek ana endi korup tursuz, ana şuna tengi tarzda ham başıga urup koysa bularken. Demek ana endi biz sınav koramız, rostan ham treti litsoda otmaydı, pretzel açganız ham oklarınız otmaydı. Demek nastroykaga kiramiz. Xuddi shu videoda nima qilingan bo'lsa, biz ham shuni qaytarib takrorlaymiz. Demek mana shu so'zni o'chirib qo'yishimiz kerak. Mana ko'rib turganingizdek, hech farqi yo'q, baribir ham o'tmaydi. Nu nimaga uni nastroykadan ko'rsatgan, keyingi boshiga uradigan headshotlari boshqa harakat bilan amalga oshirilgan. Demek yana endi buni joyiga qaytarib yoqib qo'yamiz. U o'chirilgan holatda boshiga urgan, ammo men esa yoqilgan holatda urib ko'rsataman. E'tibor beramiz. Mana uni yoqasizmi, yoqmaysizmi, hech qanday farqi yo'q ekan. Demak, bu lifehack ishlamaydi. Mana do'stlar, keyingi lifehackimiz M24 da bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, qandaydir to'g'risidan otish noto'g'ri ekan. Ana shuni yoqib qo'yamiz va ikkinchisiga o'tkazamiz. Aim assistni yoqamiz. Keyin plus. Mana shu joyni 200 ga ko'tarib qo'yishimiz kerak bo'lar ekan. Ana shunda ortaga ko'z bilan qarab turib ham ursa bo'lar ekan. Mana bu kadrni bu bilmadim nechta dublda olgan. Xo'p, ana endi biz ham sinab ko'ramiz. Demak, nastroykaga kirib aim assist bu bilmaganlar uchun mana shu yoqib o'chirganimiz bu to'g'risi tushunmadim, nima uchun kerakligini bilmadim to'g'risi do'stlar. Mana shu aim assist bu pretselga yordam beradigan narsa, uni hamma biladi. Ruschasiga pomish pretsel deb yozilgan bo'ladi. U har doim yoqiq bo'ladi do'stlar, hech qachon o'chirilmagan bo'ladi. Ana shu 200 ga qo'yamiz. Bu ko'z bilan burilgandagi chustvilnost hisoblanadi. Demak, juda ham yuqori 200 ga qo'ysangiz eplab bo'lmaydi. Aylanib o'tib ketishi ham mumkin. Boshqaruv nihoyatda tezlashib ketadi. Nima desa bo'ladi? Ko'z bilan burilganingizda mana ko'rib turibsiz, juda ham tezlashib ketganday tuyuldi menga. Xo'p, ana endi buni nastroykasi ishlamadi do'stlar, menga yoqmadi, umuman lifehack deb ham bo'lmaydi buni. Ana endi men o'zimning nastroykalarimga qaytaraman va shu tarzda ham otib ko'ramiz. Demak, mana shu joyni 130 ga qo'yamiz. Men 130 da o'ynayman. U videosida 200 ga ko'tarib oldi. Bilmadim bu qanchalik to'g'ri. Ana endi aim assistni yoqilgan ekan, mayli o'chirib ham otib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, bittada otishingiz mumkin. Bu lifehack bilmadim, u otishingiz o'zingizga bog'liq. Xo'p do'stlar, keyingi lifehackimiz mana shu joydan. Demak, shunaqangi pik qilib otish noto'g'ri hisoblanar ekan. Mana endi buning nastroyka ko'rsatishi bo'yicha ana shuni yoqamiz va ikkinchi rejimga tushiramiz. Va ko'rib turganingiz faqat headshot berib ko'rinmasdan turib otishi mumkin ekan. Xo'p, qani bo'lmasam ana endi biz sinab ko'ramiz. Mana shu joyiga kirib nastroykadan mana shu belli bu knopka do'stlar, yoz ko'rsatib beraman buni ham. Buni yoqib ikkinchi rejimga tushirib qo'yamiz. Mana bu tomonidagisi esa burilgan holatda ekrandan bursangiz bo'ladi. Bu nastroyka mana shu knopka bo'ladi. Shuni yoqib o'chirish hisoblanadi bilmaganlar uchun. Xo'p, ana endi xuddi videodagi otib ko'ramiz. Birinchi mana shunaqangi otishni noto'g'ri deb hisobladi u. Ana endi uni ko'rsatishi bo'yicha otib ko'ramiz. Birinchidan personajingiz juda sekin harakat qiladi. Ikkinchidan umuman tekkazishingiz bilmadim qanchalik foizga kamayib ketadi bunda.
otish umuman noqulay, raqibingiz sizga botga o'xshab qarab turmaydi. Eng yaxshisi do'stlar, mana shunaqangi pik qilib otish hisoblanadi. Bu lifehakimiz ham ishlamadi do'stlar. Biz esa keyingi lifehakimizga o'tamiz. Demak, mana shunaqangi pik qilganingizda, demak, shu beton orqasidagi turgan dushman ko'rinmas ekan. Buni ham lifehakka nisbatan avvalgisiga o'xshar ekan. Bu ham shu knopkani yoqishni ko'rsatyapti. İkinci rejimga qo'yamiz. Xo'p, bu hech qanaqangi lifehack emas, u o'zi PUBG nastroykasidagi bor knopka. Mana, nu ko'rsa bo'lar ekan buni, demak, raqib ko'rinar ekan shu knopka bilan bosgan. Demak, bu shu knopka bilan mana shunaqangi tarzda ko'rsa bo'ladi degani bo'lsa kerak. Ana endi, xo'p, shunaqa nastroyka qilib ko'ramiz. Bu aytganimdek, mana shu knopka bunda ham bir xil. Demak, birinchi oddiy pik bilan qaraymiz yon tomonga. Demak, raqib uncha ko'rinmayapti. Menda iPad bo'lgani uchun baribir ekranni bursangiz ko'rinib turibdi, no otishga noqulay, ko'rinmaydi. Tegmaydi o'qlaringiz. Ana endi shu knopka bilan bosib ko'ramiz. Mana raqib ko'rinib turibdi. Oddiy pik bilan uncha ko'rinmaydi. Ko'rinsa ham otganingizga tegmaydi. No, qani knopka bilan endi otib ko'ramiz. Yaxshi do'stlar, otsa bo'lar ekan. Demak, bu lifehakimiz ishlatsa bo'lar ekan. Mana do'stlar, keyingi lifehakimizga o'tamiz. Small pick degan, ya'ni juda ham kichkina joyda, mana shunaqangi tiralib turgan joyda ham pick qilsa bo'ladi degan nastroykani ko'rsatyapti lifehakni. Demak, chala savodlar shunday qaraydi. Ana endi bu o'zining nastroykasini ko'rsatyapti. Mana ana shu nastroykani yoqib qo'ysangiz, siz ham shunday qarashingiz mumkin. No, bu video kesilganga o'xshab ko'rindi do'stlar. Ana endi o'zim sinab ko'raman. Rostdan ham bunaqangi qisqaroq joydan pik qilish ancha qiyin. No, bo'lmaydi desa ham bo'ladi. Mana bu umuman iloji yo'q. Demak, videoda ko'rsatgan nastroykani yoqamiz. Bu haliroq video boshida ko'rsatgan nastroykam. O'chirib qo'yamiz. Xo'p, yana mana shu joyni oldiga borganimizda qizil belgi bor. Video birinchi lifehakimizda ham ko'rsatdim. Bu nastroykani ko'pchiligimiz biladi. Ana ko'rib turgan qizil belgini o'chirib yoqish otish mumkin emas, iloji yo'q degan belgi desa ham bo'ladi buni. Ana endi pik qilib ko'ramiz o'chirgan holatda. Nu, hech qanaqangi pik qilmayapti bu. Bilmadim u shu gap do'stlar, u videoni kesib montaj qilib qo'ygan. Nu, mana shu joydan uzoqroqda tursangiz pik qilyapti, oldiga tiralib olsangiz pik qilmayapti. Demak, bu lifehakimiz ham umuman ishlamas ekan, ko'rib ovora bo'lib yurmanglar do'stlar. Demak, harakat qilib ko'rdik, yana bir marta yo'q bo'lmadi. Boshqacha uslubini kashf qildim. Mana buni lifehack desa bo'ladi do'stlar. Demak, o'ngroqqa birinchi qarab turib, o'ngroqqa qarab, keyin oborsak pritselga ochib, demak, qissa bo'lar ekan. Tushunarli. O'zini yoqib qo'yamiz. Yoqqan holatda bajarib ko'ramiz. O'ngroqqa qarab, I plus ichkariroqqa tortamiz. Ha do'stlar, mayli, bu lifehackimiz 50-50 ishlatsa bo'ladi. Ana endi keyingisi headshot, ya'ni dushmanni full headshot bilan o'ldirish. Mana shunaqangi otish noto'g'ri ekan. Ana endi buning nastroykasini ko'rib chiqamiz. Boshga tegan effektni o'chirib qo'ydi. Mana shularni 80 ga tushirib qo'ydi. Ana endi full headshot bilan uryapti. Bilmadim, boshga teganda ovoz chiqadigan nastroyka nimaga kerak? Hop, mana shunaqangi tarzda otsak noto'g'ri ekan. Ana endi u ko'rsatgan nastroykalarni tuzib chiqamiz do'stlar. Nastroykaga kiramiz. Hop, birinchisi kamera rotation 1 balo degan, uni umuman yoqishni maslahat bermayman. U pritsel bilan ekranni burish. Ana shunaqangi personajingizni ekrandan uzoq qiladigan narsani umuman keragi yo'q. Bu lifehackimiz ham ishlamaydi. U personajni uzoqlashtiradigan bu iPadlar uchun umuman shart emas. Mayli, yaxshi, men u ko'rsatgan nastroykada o'ynadim. Full headshot tegyapti.
Bu degani nastroykasi ishladi degani emas. Xo'p, endi o'zimning nastroykamga ham qaytarib qo'yaman. Hamma odatiy o'ynaydigan nastroykalar bu, do'stlar. Men o'zim o'ynaydigan nastroyka. Headshot sound effect degan, ya'ni boshga tekkanda ovoz chiqadigan, uni o'chirib qo'yapti. Uni nima aloqasi bor headshot degishiga? Demak, Camera View 3 Red version degan, u iPadlar uchun umuman keraksiz nastroyka. O'zi shundoq ham personaj iPadlarda uzoqda bo'ladi. Ana endi o'zimning nastroykam bilan o'ynab ko'rsataman, qanday headshotlar tegishini ko'ramiz. Mana dostlar, ko'rib turganingizda hech qanday farqi yo'q. Demak, bu lifehackimiz ham ishlatib bo'lmaydi. Ana endi keyingi lifehackimizga o'tamiz. Demak, yerga yotishni ko'rsatyapti bu. Juda sekin harakat bu degani, ya'ni odatiy yotish bilan. Ana endi uradigan knopka bor, qo'lda uradigan knopkamiz oruvjani olib qo'ygan holatda. Shu ikkovini birdaniga bossa shunaqangi truk desa ham bo'ladi, kep chiqarkan. Qani hozir biz ham bajarib ko'ramiz. Demak, odatiy yotadigan knopka bilan yotganimizda juda ham sekin yotadi. Ana endi videoda ko'rsatilgandek urib yotamiz. Demak, yuguramiz. Yaxshi do'stlar, lifehackimiz ishlar ekan. Demak, bu videodagi lifehack do'stlar ishlatishga yaroqli, ishlatsangiz bo'ladi. Ishlatish uchun yotadigan knopka bilan uradigan knopkani birdan bossak shunaqangi truk kep chiqar ekan. Yana bir marta ko'rsatib beraman. Mana. Xo'p, keyingi lifehackimiz suvlarda bo'ladi. Mana shunaqangi odam ko'rinmay qolar ekan, ultraga qo'ysak odam suvda ko'rinar ekan. Demak, sinab ko'ramiz buni ham do'stlar. Mana ko'rib turganingiz balansda turibdi. Rostdan ham odam ko'rinmas ekan balansda suvning tagida. Ana endi nastroykaga kirib, biz ham xuddi videoga o'xshatib grafikasini, ya'ni o'yin tezligini emas, grafikasini HDR ga qo'yamiz. Mana qo'ydik, ana endi sinab ko'ramiz qani. Do'stlar, rostdan ham personaj, odam personaji HDR grafikaga qo'yganingizda suvda ko'rinar ekan. Ushbu lifehackni demak do'stlar bemalol ishlatsak bo'lar ekan. Kuchsiz telefonlar uchun lekin ishlatib bo'lmaydi, chunki kuchsiz telefonlarda ushbu grafikani ochish imkoniyati yo'q. Mana do'stlar, videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like bosish esingizdan chiqmasin, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz keyingi videolarni o'tkazib yubormaysiz. Hammaga rahmat do'stlar.